Assalomu alaykum hurmatli mijozlarimiz. Rentpolni bugungi obzorida shlifovka pola и parketa. Bu taxtani shlifovka qiladi. Mana eski holatini ko'rasizlar, mana kraska bo'lyapti. Bu apparat mana o'zini shkulka qo'yiladi. Endi 20 talik. И grubiy tosh qo'yasizlar. Keyin undan keyin mana bunaqa o'zini nulyovkasiga. Nulyovka qo'yasiz. Ideal holatga keladi. Biz faqat hozir grubiyda o'tganmiz. 220 tokda ishlaydi. Toza turetskiy apparat. Mana o'zini birkasida Maden Turkiya deyilgan. Mamlasi o'zi balansirovkani ishlaydi, o'ngga chapga. Motori 2 kilovat, 220 da ishlaydi. Balonlar hammasi geliy. И o'zini mana changini yig'adigan mana qopi bor. Hozir ishlash protsessida ishladi. И qopini mana o'ziga qo'lni yig'di. Bu yerda mana instruksiyasi ko'rsatib qo'yilgan, qanaqa ishlatish. И mana hozir ishlash protsessida ko'rsatamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Plisosga tiqiladigan joy mana bu yerdan chang tortadi, и qopga yig'adi. Buni barabarlari ham bor. Remeli. Kimga shunaqa turetskiy shlifovka, pola, parketa, taxtani yangilamoqchi bo'lsangiz, Rentpol 27 ga ishlaydi. Dostavka xizmati bor. Любой время telefon qiling, yetkazib ko'rsatib beramiz. Taxta shlifovka. Uncha-munchasida yo'q lekin.